Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun sizlarga ajoyib yana bir uchastkani ko'rsatamiz. Mana bu darvozaxonani ko'rinishi. 3 rubindan iborat bo'lgan uchastkamiz. Toshkent shahri Bektemir, Yangi hayot rayonida joylashgan. Demak, bismillahirrohmanirrohim. Uzungina yo'lak, burchakka qilingan oyoq osti. Yuqori patologimiz Alkafon mahsulotidan foydalanilgan. Darvozaxonaga bemalol 4-5 ta avtomashina sig'dirsa bo'ladi. Uzungina darvozaxona. Kirganimizda o'ng tarafimizda kirish, ya'ni xonadonga kirish eshigimiz joylashtirilgan. Xolimiz 6 sotikdan iborat. Xolimizning etagida yozgi kuxna, ya'ni darvozaxonadan kirganda to'g'rida bu basen. Uyimiz juda ham chiroyli qilingan do'stlar. Yana bir ma'lumot aytib o'taman, videoning boshida ko'pchilik narxini so'rashadi, sizlar narxiga to'xtalamiz. Demek hovlimiz juda ham chiroyli qilingan. Uyning bahosi 350 ming dollar. Bu hammasi emas do'stlar. Uyning bahosi 350 ming dollar. Agarda kimgadir mana shu uy yoqadigan bo'lsa, lokatsiyalarni ham berishingiz mumkin. Uyni shtir naqd sanaydigan insonlarga 220 ming dollarga sotib olamiz. Bu yerda basseyn orqasida hojatxona, ya'ni yozgi tashqaridagi hojatxona bo'lsa, buni ham ko'rsatib o'tamiz. Juda ham chiroyli qilingan. Mana ko'ringlar do'stlar. Bu yerda hojatxona, ya'ni sanuzel, a bu yerda esa dush. Uy yangi, xonadon vakillari taxminan 3-4 oy yashashgan. Kerakli hamma narsa bor. Endi sizlarga videoda aytdim, uyning bahosi 350 ming dollar, lekin naqd sanaganiga pul zarurligidan sotib olyapmiz. 220 ming dollar bu, ya'ni bo'ladigan narxini aytdik. Shunda uyning ichida mebel texnikalar olib chiqib ketiladi. Agarda mebel texnikalar qolsin deydigan bo'lsalaring, o'sha mebel texnikani narxini hisoblab berishadi va uni sotib olsangiz bo'ladi. Xolini bu chetida podvalga tushadigan yo'lagimiz bor. Buni oxirida ko'rsatib o'taman. Demak, biz xonadan ichiga kirib boramiz. Xolining ichidan ham kirsak bo'ladi, ya'ni asosiy kirish uyimizga va darvozaxonadan kirganimiz o'ng tarafdagi eshikdan kirsak bo'ladi. Tashqi derazalarimiz, ya'ni uyga xonaga qaragan derazalarimiz bu high-tech stilini eslatib yuboradi. Eng sifatli plastik va alyuminiy profillardan foydalangan romlarimiz. Bu yerda kattagina xol. Mana xolimizni ko'ryapsizlar. Men sraz bu yerdan kirdim. Bu yerda esa kuxna. Kuxnamiz juda ham katta do'stlar. Bemalol ovqatlanib o'tirib, ya'ni mana shu kuxnadan xonani ko'rib tursak bo'ladi. Kuxna mebellarimiz ham juda sifatli qilingan. Texnikalarimiz ham hammasi xolodilnik, pech, mikrovolnovka, gaz plitalari ham qo'yib qo'yilgan do'stlar. Qo'limizda patologi natijnoy. Oyoq osti esa tarket mahsulotidan qilingan. Albatta sizlardan so'ramoqchi bo'lganimiz faqatgina qo'llab-quvvatlab like bossangiz. Mana bu kirish eshigimiz do'stlar. Bu yerda kirganimizda oyoq kiyimni kiyish uchun joyimiz bor va oyoq kiyimlarni qo'yib, doimiy shoshilinchda kiyadigan kiyimlarni ilib qo'yadigan vishikalar ham joylashtirilgan. Bu esa zal. Zal ham juda ham kattagina qilingan do'stlar. Bu yerda ikkita qandilimiz bor va televizor uchun moslama. Birinchi qavatimizda birinchi zalni ko'rdik. Mana bu esa общий санузел. Общий санузел do'stlar, juda ham chiroyli. Hamma narsa puxta va yaxshi yechim tanlab qurilgan uyimiz. Bu esa spalni, kattagina spalni. Spalnimizda o'zining alohida garderobli xonasi bor. Birinchi etajda zal va spalni, sanuzel, kuxna joylashtirilgan. Ushbu spalnida sanuzeli ham bor. Mana alohida sanuzeli. Demak, do'stlar, birinchi qavatda aytib o'tganimizdek, xol, zal, kuxna, spalni va garderobli xona va общий санузел va spalnida alohida o'zini sanuzelga ega bo'lgan uyimiz. Demak, biz uyimizni 3 uruvin deb aytdik, aslida uyimiz pashta 4 uruvindan iborat, do'stlar. Yuqoriga ko'tarilamiz, ikkinchi qavatga.
Mana bu zinadan ko'tarilganimizdagi ko'rinishi. Uy sotish uchun mo'ljallanmagan, o'zlari uchun qurilganidir. Pul zarurligidan sotib olmoqda do'stlar. Bu yerda o'zining balkoni ham bor. İkinci qavatda ham hovlimiz juda ham katta maydonni egallab turadi. Mana hol. Demak, balkonda biz hovlini ko'rsak bo'ladi. Mana balkon yuqoridan ko'rinishi. Zinadan ko'tarilganimizda o'ng tarafdan ko'rsatib boraman. Bu xona qizlar uchun mo'ljallangan. Mana mebellari. Kattagina xona. Qiz bolaga mo'ljallangan alohida o'zining namoyish xonasi va alohida sanduqchasi bor. Mana vandalar ko'rsak bo'ladi. Uyimiz 9 qavatli uyni ko'tarish uchun fundament quyilgan. Fundament juda ham mustahkam qilingan. Aynan o'zlari uchun qurib bitkazishgan dedi. Zaruratda sotyapmiz. Demak, bu esa o'g'il bolalar xonasi. Ya'ni bolalar xonasi. Buni ham alohida garderobli xonasi bor. Mana bu общий санузел. Bu общий санузел. Tayyor kelib yashasa bo'ladi. Bu yana bitta bolalar xonasi do'stlar. Kravat ham zakaz qilib qildirgandi. Men patologlarni ko'rsak bo'ladi. To'g'ri, garderobli xona. Garderobli xona ham juda ham chuqur. E'tibor beringlar. Ha qizim. Hozir ochib beraman. Hozir ochamiz, xo'p. Keyingi xonamiz. Mana bu yerda sanuzel, bu sanuzel. Mana bu to'g'ridagi spalni sanuzel hisoblanadi. Ya'ni yangi kelin kuyovlar uchun juda ham yaxshi. Mana bu garderobli xonasi. Kattagina spalni. Spalning juda ham katta xonasi, o'zingizlar kravatdan ko'rib olishingiz mumkin. Mana patologimiz. Yana uyimizni maqtaydigan tarafi, hamma xonalar yoriq, ya'ni derazalari yetarlicha do'stlar. Endi biz yuqoriga terrasaga chiqamiz. Yuqoriga terrasaga. Albatta, uyimizni bahosini aytdik. Bunaqangi narxga hattoki shahardan markazdan kvartira ham olib bo'lmayapti. O'ylaymanki, buni bahosini o'zingizlar berasizlar. Kattagina terrasa. Devordagi tuniklarni ko'rsalaring bo'ladi. Hammasi bitishiga qo'yilgan. Bu joyda havo almashib turadi. Atrof yaqqol ko'rinadi. Ha do'stlar. Bu yerda bemalol o'zingizga yaqin insonlaringizni tug'ilgan kunini shunga o'xshagan marosimlar o'tkazsa bo'ladi. Ochiq osmon ostida deydimi? Shtabcham qo'yib qo'yilgan va Nexus bilan joylarimiz bor. Yuring qizim. Tashrif. Endi hozir do'stlar sizlarga podvalni ko'rsataman. Uyimiz tashrif 4 o'rinli. Albatta shoshilinch kelib sotib olsangiz bo'ladi. Uyning qurilishi gap yo'q. Bunaqangi narxga hatto yaxshi kvartira, bunaqangi kvadratdagi kvartira topa olmaysiz. Daje 3dan birini ham. Uyga haqiqatan mehr berib qurishgan. Bu yerdan padolga tushib ketamiz. Bu padvol
Padval balandı gidiyordu 220 atrafıdı. Kızım basın. Bu tarafımızda kladyo kona. Bir yolda damalış zona yani. Bilyard oynayasa buladı. Bir gün daha hoşça. Yani sportla şugulanıp. Uzizi. Yani cismani mehnatla. Cismani mehnat değil. Cismani tarbiye ile. Bant ses buladı. Bir yolda barni stol. Kızım basmayı tabi. Bu kabinet. Yani bemalol oyladan holi holatda ishingizni mana shu joyda do'stga yozib, yani rejalar bilan qilsangiz bo'ladi. Uyimizda kamchilik yo'q, faqatgina kelib yashaysiz bo'ldi. Mana bu joyda sanuzel, dush nimasidan, dush xonasidan. Demak, holida men sizga bir kirish yo'lini ko'rsatgandim. Bu aynan shu darvoza bo'lsa, mana bu joyda prashni xona. Kirish yuvish uchun joyimiz. Bu esa ushbu xonadonning yuragi. Mana. Endi esa biz hovlimiz shu yerdan chiqib kelsak ham bo'ladi. Do'stlar, mana shu uyimizni qo'llagigacha ko'rsatdim. Albatta xohlovchilar bo'lsa bemalol kelib, ushbu xonadonni sotib olsangiz bo'ladi. Uyning bahosi o'zi 350 ming edi. Biz hozir narxini shu qadar tushirdik. Pul zarurligidan bu bo'lish narxi 220 ming dollar deb aytdik. Xo'p. Shuning ichida bu yerda mebel texnikalari olib chiqib ketiladi. Faqat kuxna qoladi, qolgan mebellar olib chiqib ketiladi. Yoki qo'shimcha pulni hisoblab aytiladi. Xohlasangiz olib qo'ysangiz ham bo'ladi. Hammaga rahmat, do'stlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ravon TV'dan uzoqlashmang. Layklarni, kommentariyalarni, yana fikringizni qoldirib qo'llashni unutmang. Yana ekran oldida ko'rishguncha xayr. Hurmatli kanalimiz obunachilari, sizlarga muhim xabarni yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingiz yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating. Va atiga shu summa evaziga biz 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5 ta YouTube kanalimizga sizning videoingizni reklama sifatida joylaymiz. Va nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali